Ikki xonali новостройка mizda yangi remont, mebel texnikali uy sizga taklif qilmoqchiman. Bu uyimizni boshlang'ich narxi 79 900 AQSh dollarida, albatta kelishiladigan joylari bor. Общий maydonimiz 47 kvadrat. Bu uyimiz bizada 10 qavatda joylashgan 12 qavatli binomizda. Manzilga keladigan bo'lsa, Yunusobod, 13 kvartal, megapolisi orqa tarafi, Rayno ko'cha, Megaplanet metro, hamma infrastrukturamizni ikki qadamli yo'lanishimizda. Shu kelajak uyingizni birgalikda ko'ramiz. Abi qarang, asosiy podyezddan kirish eshigimiz. Bizada kattagina прихожка, bu yoqda прихожий встроенный mebeldan yasatib taqib qo'yishibdi. Bu yoqda pufik, oyoq kiyim va kiyim osib qo'ysanglar bo'ladi. Oynamiz bor, o'zingizga qarab chiqsanglar bo'ladi. Domofonimiz bor. Pastda детский площадка larimiz bor. Санузел larimizni bizada совмещенный qimmat chiroyli kafellar taqilgan va kir mashina установка qilib bo'lingan. Полностью full paket kiyim kechak bilan kirib yashaydigan uyingizda. Xo'p, qarang, zalimiz bilan oshxonamiz студийный variant. Xo'p, холодильник imiz bor, gaz духовка miz bor, konditsionerimiz bor. Bu yoq tarafimiz esa bizada купейный eshigidan yasatilibdi. Shishali, более такой zamonaviy bugungi kunda спальня miz bo'ladi. Спальня garnituri полностью комплектованный. Televizorlarimiz bor, мягкий mebelimiz bor. Xo'p, asosiy manzara 10 qavatda mana manzarani qarang, tog'da ko'rinishini. Вообще judayam chiroyli. Mana bu yerga такой kichkina стульчик ka qo'yib qo'yib, kofeni qo'lingizga olib, tomosha qilib ichishga nima ham yetadi. Xullas, narx 79 900, albatta kelishiladi. Telefon raqamlari описание da, aloqaga chiqib ko'rasiz.